Man qara, Feruz, hali hammasi yaxshi bo'ladi, tushundingmi? Mana bugun xotinim yo'q. Maza qilib dam olib gaplashib o'tiramiz. E, man qara, halimizni baxtli bo'lamiz, ishon. Shu xotiningizdan qo'rqaman-da. E, nimasidan qo'rqasan? Man, voy, xotinim kelib qoldi. Man qara, man orqasiga bekin. Yo'q, yo'q, sizni ko'rib qolaman. Parda orqasiga bekin bo'lmasa. Yo'q, man ko'rib qolaman. Nima bo'lsa bo'ldi endi, e. Peshonamdan bor. Ha, rosa eshigini yopib olamiz. Ha, tutib oldimmi? Qani, qayerga bekitdingiz? Qayerga bekitdingiz deyapman, aytasizmi yo'qmi? Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Bo'ling, tez eding, o'zim topaman hozir. Opa, yig'ishtirishga kelganmisiz? Iltimos, chiqib turing, men erim bilan gaplasha olay. Bo'ling, endi tez, qayerga bekitdingiz? Nimani qayoqqa bekitaman? Kimni qayoqqa bekitaman, ha? Man qo'shnilarning gapiga kirgansan deysan, to'g'rimi? Ha? Kimdir bor ekanmi? Bor, ovqatni qil. Og'aynilarim menga "Вкус ing o'lgan, o'lgan" derdi. Зато mana shu o'lgan вкус im hayotimni saqlab qoldi. Qilyapsanmi ovqatni? Tigger.